Ukalar, qo'ygan soqolimiz, shimalagan pochalarimiz, o'qiyotgan namozimiz, aylantirayotgan tasbihlarimiz qadri bo'lmay qoladi agar axloqimiz go'zal bo'lmasa. Ma din yo Rasululloh? Din nima yo Rasululloh deb so'rashganlarida husnul xuluq deganlar. Go'zal xulq deganlar. Ro'parangda turgan mo'min birodaringning axloqi sening axloqingdan balandmi? Demak, uni iymoni ham baland deyiladi. Ukalar, xulq dinimiz. Ma'qulmi? Soqolni qo'yib sigaret chekib turgan ukalarni ko'ramiz. Mashinada shunday tikka o'tib ketyapti qizilga. Katta gapirsa kattani gapini olmaydi, kichkinaga rahm shafqati yo'q. Shundaylar ukalar, xulqinglarni go'zal qilinglar. Xulqinglarni go'zal qilinglar. Chunki xulq ajoyib narsada. Masalan, nima deb yuribmiz 99% odam ko'chada? Nima deb yuribmiz? Bola chaqa tirik. Ana shu tirikchiliginglarda zo'r bo'lishligi, rizqinglarda barakat bo'lishiga ham xulqni to'g'ridan to'g'ri aloqasi bor. Ishonaveringlar.